Assalomu alaykum hammaga. Top ish loyihasining yangi sonli efirda. Bugun biz suratga olish jarayonini bekordan bekor mini futbol maydonida olib bormayapmiz. Bunga sabab loyihamizning yangi soni. Bugun ko'rsatuvimizda siz 2017-yilda o'rgan eng chiroyli 3 ta gol haqida bilib olasiz. BeCreative Media'dan TV ve internet için kreatif promo, video ve reklama rolikleri. 663-66-60. Hazır ol, müracaat kılın. Bilasiz mi? Futbol tarixidagi eng birinchi gol qachon va kim tomonidan urilgan? Ingliz jurnalistlarining tadqiqoti natijasida futbol tarixidagi eng birinchi gol 1888-yil 8-sentyabr kuni Kenyon Devonport tomonidan urilgan ekan. Demak, ko'ramiz, bizning postimizning 3-chi o'rni egallagan gol. Tomosha qilamiz. Qiziqarli o'yin ketmoqda. Kutilmagan pas, Emrikan va gol! Gol, gol, gol! Bu Liverpool tarixidagi eng chiroyli gollardan biri bo'ldi desam adashmayman. Qoyil, bunaqa gol hali beri ko'rganim yo'q. Bu gol bizning top uchligimizning 3-chi o'rniga munosib va 3-chi o'rinni egalladi. Bunaqa o'yinlarni ko'rib menda bir savol tug'iladi. Nega bizning futbol jamoalarimizda bunaqa o'yinchilar yo'q? Javob bitta. Hurmatli futbolchi akalar, choyxona va choyxona yurishni bas qilib, normal trenirovka qilsanglar, bizdan ham chiqadi normal futbolchilar. Bilasizmi, futbol tarixida davom etgan eng uzun o'yin qancha bo'lgan? 120 daqiqa, 130 daqiqa. Adashasiz, futbol tarixidagi eng uzun o'yin 1981-yilda bo'lib o'tgan va 65 soat 1 daqiqa davom etgan. Endi esa bizning kostyumimizga qaytamiz. Bizning kostyumimizni egallagan ikkinchi gol. Tomosha qilamiz. Nachoga pas va gol! Bellissimo, perfecto, bellissimo, qoyil, gap yo brat, malades! Bu gol haqiqatdan ham ikkinchi o'ringa munosib do'stlar. Tan oling, ajoyib gol, ajoyib gol. Haqiqatdan ham ajoyib. Jimmy Taylor ismli darvozabon haqida ma'lumotga egamisiz? Menimcha yo'q. Ushbu darvozabon bir futbol mavsumida o'tkazilgan 27 o'yinda 456 ta gol o'tkazib, yilning emas, futbol tarixining eng omadsiz darvozabon sifatida qayd etilgan. Endi esa navbat bizning kursimizning birinchi o'rni egallagan gol. Tomosha qilamiz. Qizg'in o'yin ketmoqda. Las Palmas o'yinchilari raqib jarima maydonida bir-biriga zo'r paslar berishmoqda. Buni qarang, buni qarang do'stlar. Gol! Bu gol ajoyib, bu gol zo'r. Bu gol bizning top ishlarimizning birinchi o'rnini bekorga egallamadi do'stlar. Mana bu haqiqiy super gol. Qoyil, qoyil, qoyil. Agar ma'lumotlarimiz sizga yoqqan bo'lsa, bizga like bosing, aks holda kommentariyada o'z izohingizni qoldiring. Top ishni keng sonda ko'rishguncha, xayr.